Assalomu alaykum, yangi kanalimizga xush kelibsiz. Bugun juda ham ko'pchilik ayollarda hozirgi kunda spayklar qiynayotganligi uchun ham aynan mana shu spayklar nima o'zi, u qayerdan kelib chiqadi va u qanday qilib bepushtlikka sababchi bo'ladi, bu holatda biz nima qilishimiz kerak, mana shular haqida ma'lumot berib o'taman. Yani endi mana shu spayklar qanday ko'rinishda bo'ladi? Ba'zi bir sabablarga ko'ra ayol organizmida umuman patologiyalar sabab ayol organizmi, misol uchun bachadon, tuxumdon va albatta bachadon naylari terisida mana shu shilliq qavatida o'sish vujudga keladi. Mana shu o'sib spayklarga aylanadi. Bu ba'zi ayollarda xuddiki shilimshiqqa o'xshagan bo'ladi. Ba'zi ayollarda esa ba'zi holatlarda xuddiki iplarga o'xshagan bo'ladi. Ingichka ipga o'xshagan, ba'zilarda esa xuddiki plyonkaga o'xshagan ko'rinishda bo'ladi. Ana endi bular nima sababdan o'sishni boshlaydi? Eng birinchi o'rinda albatta abortlardan keyin. Keyingi o'rinda albatta ba'zi bir xirurgik operatsiyalardan keyin o'sha joydan et o'sib chiqadi. Mana shu shilliq qavatlar o'sishni boshlaydi o'z-o'zidan va bu albatta bepushtlikka sababchi bo'ladi. Keyingi o'rinda albatta infeksiyalar ham va kuchli shamollash va mana shu shamollagan joylar kuchli yallig'lanadi. Yallig'langan joydaga infeksiya tushib va natijada mana shunday etlar o'sib chiqa boshlaydi. Bilasizmi, bular nima uchun bepushtlikka sababchi bo'ladi? Eng birinchi o'rinda bachadon nayini umuman yopib qo'yadi. Ba'zi holatlarda esa bachadon og'zini ham yopib qo'yadi va natijada ayolda homila vujudga kelmaydi. Ya'ni ovulyatsiya bo'lgani bilan umuman bachadon nay berk bo'ladi. Bu holatda erkak urug'i ayol tuxum hujayrasini urug'lantira olmaydi. Ular bir-biri bilan topisha olmaydi. Umuman olganda o'rtada to'siq paydo bo'ladi. Yana shunday holatlar bo'ladiki, ayol kuchli travma oladi. Natijada ayoldan qon keta boshlaydi. Mana shu qon ketgandan keyin albatta ayolda o'sha joylardan mana shunday holatdagi etlar o'sib chiqa boshlaydi. Ana endi spike borligini qanday aniqlashimiz mumkin? Eng birinchi o'rinda albatta o'zingiz tekshiruvdan o'tishingiz kerak. Qachon sizda homila vujudga kelmasa, keyingi o'rinda albatta qorin me'yordan katta bo'lgan taqdirda o'z-o'zidan kattarib ketaveradi. Keyingi o'rinda albatta ayolda kuchli og'riqlar bo'ladi. Keyingi o'rinda esa mana shu og'riqlar bilan birgalikda ayol doim ko'ngli aynib qaytqigisi kela boshlaydi. Ana endi ayollarda yana shunday holat bo'ladiki, sizda follikula o'sadi, yetiladi, erkakda ham hech qanday ayb yo'q. Lekin homila vujudga kelmayapti. O'zi tekshiruvda sizda hammasi yaxshi dedi. Bu holatda esa albatta turbalaringizni tekshirtirib ko'rishingiz kerak. Agar turbalarda spayklar bo'ladigan bo'lsa, o'zi tekshiruvda aniq bo'lmaydi, faqat rentgen orqali siz tekshirtirishingiz mumkin. Albatta, rentgen tekshiruvida sizda spayklar aniqlangan taqdirda sizga laparoskopiya usuli qo'l keladi. Umuman, ayollarda spayk paydo bo'lganda albatta laparoskopiya, ya'ni xirurgiya usuli qo'llaniladi. Uy sharoitida hech qanday davo sizga yordam bermaydi. Spayklarning boshlang'ich ko'rinishida, ya'ni sizda agar spayklar juda ham ko'payib ketmagan taqdirda ba'zi bir dorilar vositasi yordamida bulardan qutulishingizga yordam berishadi. Misol uchun langidaza hozirgi kunda juda ham keng qo'llanilib kelyapti. Shu bilan birga fizioterapiya usuli ham qo'llaniladi. Agar sizga davolanishda boshlang'ich ko'rinishi deydigan bo'lsa, lekin shifokoringiz sizga langidoz yozmagan bo'lsa, siz shifokoringiz bilan maslahatlashgan holatda mana shundan svechasidan misol uchun 10 kun foydalanishingiz mumkin. Hattoki ukolidan ham shifokoringiz bilan maslahatlashgan holatda sizga yozishlarini sizni holatingizga qarab mana shundan foydalanishingiz kerakligini
so'rashingiz ham mumkin. Lekin eng yaxshi usuli bu albatta xirurgiya yordamida, ya'ni xirurgik laparoskopiya yordamida qutilganingiz yaxshi va sizga aynan mana shu laparoskopiya qo'llanilgandan keyin 3 oy aloqadan saqlanib turishingiz tavsiya etiladi va 3 oydan keyin darhol homilador bo'lishga kirishishingiz kerak. Aks holda 6 oy davomida homilador bo'lmasangiz, ba'zi holatlarda spayklar yana o'sishni boshlashi mumkin. Eng muhimi o'zingizni salomatligingizga bee'tibor bo'lmang. Bugungi ma'lumotim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Kanalimga obuna bo'ling va albatta salomat bo'ling.